Buxoro esa Shortanga qarshi uchrashuvda dastlab gol o'tkazib, yakunda g'alaba qozonib ketdi. Mana bu uchrashuvda ham birinchi gol o'tkazgan jamoa balkim comeback qilar. Dastlab mana shu golni ko'rishimiz lozim. Surxonda imkoniyat bor. Plitnyov pas, ajoyib zarba kerak va gol! Chiroyli pas, ajoyib yakun. Surxon jamoasi 58-daqiqada hisobda. Surxon baribir o'z maqsadiga yetyapti. Bu safar Muhammad Ali Abdurrahmonov hujumni boshlab bermoqda. O'yin qanotdan markazga qarang. Opa! Zo'ra. Plitnyov. Nishonlash ham shunga yarasha. O'zi aslida markazda barchasini rivojlantirgan edi. Qabul qildi. Opa! Va Jumayevdan sekingina aqlli, aniq zarba. Asilbek Jumayev nihoyat o'zini ko'rsatmoqda. Endi mana bu pasni uvol qilish mumkin emasdi. Asilbek Jumayev ham nozik o'ynabdi. Darvozabonning ustidan to'pni o'tkazib